yuqoridagi e, sahoba ikromlarni aldab hiyla ishlatib olib ketib xiyonat qilib ularni mana saksonta olim qorilarni shahid bo'lishiga sabab bo'lgan qabilalarni haqiga payg'ambarimiz alayhisalot e, doğa vassalom duo qilib duobad qilib ularga la'nat o'qib turganda jabroil alayhissalom ey muhammad alayhissalom biz alloh sizni rahmat qilib yuborgan va la'natlovchi qilib yubormagan mana bu duoni o'qing deb turib mana duoyi qunutni jabroil alayhissalom payg'ambarimizalomga ta'lim bergan ekanlar bu duoi qunutni hazrati umarni va hazrati umarni o'g'illari abdulloh umar roziyallohu anhudan mashhur bo'lgan ko'p o'qiar oku, ekanlar yani mana shularni duosi degan rivoyatlar ham kelgan bizni mazhabimizda bu vitr namozida uchinchi rakatdan keyin uchinchi rakatni zam surasini qilib ruku qilishdan oldin namozga qanday kirishgan bo'lsak allohu akbar deb qo'lni de. quloqqa olib borib bog'lab ikkala qo'limizni kindikni ostiga bog'lab turib o'qiladi bu duoni imom shofiy mazhabida mana biz aytib o'tib ketdik o'sha payg'ambarimiz alayhissalot vassalom bomdodda qirq kun o'qiganlarini ushlab mana shunday o'qigan deb turib bomdodda ular o'qiydi ruku qilib olgandan keyin boshini ko'tarib turib o'qiydi mabodo hanafiy mazhabidagi odam shofiy mazhabidagi imomga iqtido qiladigan bo'lsa shu bomdod namozida indamay turaveradi ular o'qiveradi biz indamay turaveramiz a ixtido qilaveramiz lekin duoquda o'qimaymiz a nimada bo'lsa ramazonda jamoat bilan o'qiladi unda hamma imomga iqtido qiladi hamma barobar imom ham turgan mutai ham o'qiydi abodo imom shopiy mahabidagi odam o'sha vitr namozida duo qunuti o'qiydigan bo'lsa ular biz rukudan oldin o'qisak ular ruku oqilib olgandan keyin o'qiydi bunda ergashaveramiz ekan duo qu o'qiyveramiz rukudan oldin bo'lsa ham ergashaveramiz ruku qi'ib olgandan keyin ham biz rukudan oldin o'qib olamiz <tuh> deydi ha shuni bilmagan <tuh> odam mushtahidlarimiz aytadilarki agar yodlamagan yodla bo'lsa tezda yodlab olsin namozxon odam yodlamagan bo'lsa yodlaguncha

albatta bizlar seni o'zingdangina yordam so'raymiz vatg'fuk va senga istig'for aytamiz vanuminubuka senga iymon keltiramiz seni o'zingga tavakkur qilamizlm deb keladi nimalarda jahriy aytgan nimalar duolarda shuni ham qo'shib ketadi kullasini aytsa ham bo'laveradi senga barcha yaxshiliklar bilan senga sano aytamiz hamdi sano nakfuruk biz senga shukur keltiramiz kufr keltirmaymiz va natruku senga fojirlik qilganda o'zimizdan ajratib uni o'zimizdan uzoq qilamiz degani tark qilamiz uni allohiyakan ey parvardigor faqat seni o'zinggagina ibodat qilamiz vaaka nusoi sanga namoz o'qiymiz va senga sajda qilamizseni o'zingga say qilamiz sen tomonga intilamiz va shoshilamiz <Narcu> seni rahmatingdan umid qilamiz va nar, a, azabike, seni azobingdan doimo qo'rqamiz o'zimizni albatta seni azobing kofirlarga albatta yetguvchidir degan man ma'nosi shu ma'nosini bilib o'qisak yana ham qalbimizdan chiqar ekan bu narsa ma'nosini bilib olganimiz yaxshi bo'lar ekan albatta o'sha kofirlarga allohni azobi lohiq bo'luvchi ekanligini mana jabroil alayhissalom ularga yetadi azob shu qilgan ishi uchun deb payg'ambarimiz tasalli tasallian banu nazir degan qabila mana madina ikki soatlik yo'l edi qishloq katta qo'rg'oni bo'lgan u yerda ah, oqsoqoli hoya ibn ahtab degan odam bo'lgan payg'ambarimiz alayhisalo vassalom keyinchalik musulmon bo'lgan uni qizlari safiya onamiz ana o'sha şey hoya ibn ahabni qizi bu xorun alayhissalomni o'sha uh, muso alayhissalomni nimasi bo'ladi uh, amakivachchasi bo'ladi ana shuni avlodlarimiz deb faxrlanib yurgan uh, bu bizdan chiqish kerak arablardan chiqib qoldi deb johidlik qilib payg'ambarimizni inkor qilgan o'shaning uchun johid deydi de, johid degani payg'ambarimizni payg'ambarligini inkor qiluvchi lekin o'rtada sulh tuzilgan madinani himoya qilishlik dushmanlarga qo'shilmaslik mabodo <mum>, dushman kelsa birgalikda o'sha yurtni himoya qilish to'g'risida ahd qilingan tinchlik shartnomasi tuzilgan payg'ambarimiz alayhisalot vassalom bir necha ulug' sahobalarni olib turib bir narsani maslahatda bir narsani kengashib olishlik uchun o'shanga o'sha yerga borganlar ikki soatda yetib bordilar yetib borganlaridan keyin ular ey xush kelding xush kelding ey muhammad deb yaxshi qarshi olib turib keyin davomida shayton vasvasa qilib ularni <coughs> nima qildi bunday qulay fursat topish qiyin <coughs> deb uni payg'ambar alomga bir makka o'tirgan salqinga bir mehmon qilib qo'yaylik ana undan keyin maslahatlashaveramiz deb turib ana salqinga o'tizib bo'lgandan keyin neyoqqa borib kengash qildi buna qulay fursat yo'q shuni masalan qanday qilib o'ldirishimiz kerak shu yerdan shundan qutulishimiz kerak deb bittasi o'sha axtab nima qilib berdi tomni tepasiga chiqib bitta katta toshni olibu boshidan tashlab yuborsak tamom bo'ladi bitta kuchli baquvvat odam shu yerga chiqsin desa bittasi men chiqaman dedi bittasi qaytargan ekan mishkam degan odam e unga bildirib qo'ysa hammalaring rosvo bo'lasizlar bo'lasizlarmi desa ham quloq solmasdan seni ishing bo'lmasin buni allashtirmasdan o'sha bittasi zo'rg'a ko'taradigan toshni tomga opshib turib tashlayman deb harakat qilgan lekin undan oldin jabroil alayhissalom buni payg'ambarimiz alayhisalot vassallamga yahudiylarni bu qilgan yani suyiqasdini xabarni berdi payg'ambar alayhissalom bir hojat uchun men tashqariga chiqaman deb o'sha şey, tashqariga chiqib o'sha şey ketganlaricha to'g'ri madinaga qarab yurdilar sahoba ikromlar ancha nima turib turdilar payg'ambar aom qayerga ketganligiga aytmadilar nima bo'ldi ekan xavotir olgandan keyin ular ham keyin orqadan chiqib tashqariga chiqib surishtirsaa bir odam ey rasululloh muhammadni men nimada madinani yo'lda ko'rdim yaqin yetib borib qoloz ancha vaqt o'tgan shundan keyin payg'ambarimiz alayhissalot vasalom ular yugurib yetib oldilar yetib olganlaridan keyin payg'ambarimiz sog'a salomat ko'rgandan keyin o rasululloh biz juda tashvish qildik nima bo'ldi bizga indamasdan bunaqa ketaveradigan odatingiz yo'qedi desalar jabroil menga bildirdiki ular unga suiqasdni rejalashtirgan ekan bular deb turib darrov buni o'zlari musulmonlarga chuqur kovlagan chuqurga o'zi yiqilishlikka bular sabab bo'ldi darhol ularga qarshi nimaga buyurdilar jang qilishlikka buni xabari ularga yetib kelgandan keyin ularni juda ham qattiq qo'rqinch hammasi qo'rg'onlarga bekilib nima qilishni bilmasdan bir birini malomat qilib so'kib Aa, aa, beytan, aa, vararken, de, çıksın, bu yerdan bizni chiqarib yuborar ekan yurtimizdan ko'chirib yuborar ekan degan chunki borib tezda o'n kunni ichida o'sha yerdan chiqsa chiqsin bo'lmaydigan bo'lsa ana o'zlarini boshiga tashvish tushadi degan nimani payg'ambarimiz alayhislvaam taklif qildilar o'n kun ichida chiqib ketsin chiqmaydigan bo'lsa lekin undan keyin ularga qarshi urush qilamiz degan taklifni qilganlarida hammasi parokanda bo'lib bir birini so'kib haqorat qilib o'sha şey ishni qilaman deganlarni aqa madinada abdulloh ubay ibn ubay deydi munofiqlarni boshlig'i parishta xabar bergan emish u tomgachiqib tosh tashlamoqchi kim ko'ribdi buni kim isbotlaydi buni kim tashlagan ekan kim chiqqan ekan degan gaplar bilan odamlarni halii ig'voga solib noto'g'ri ish qilyapti bular bizni ular ittifoqchimiz biz ularga yordam beramiz odam jo'natib qo'rqmanglar agar nima bo'lsa biz sizlarga sherikmiz uch <gör>, yuztachasi qaytib yuborgan ko'pda ular ham biz yordam beramiz degan nima bilan yahudiylarga dalda bergan yani ana ular keyin odam jo'natganki biz hech yoqqa chiqmaymiz haligi gapni qabul qilmaymiz degandan keyin payg'ambarimiz alayhissalom hazrat ali karrom bu jangni tug'ini tutqazib qani deb o'sha şey tomonga nimalarni jo'natdilar sahoba ikromlar o'zlari ham <gör>, borib qarasa lashkar kelyapti qo'rqib hammasi yashirib qoldi olti kun qamal bo'lgan munofiqlardan daraxt yo'q <laughs> shu bilan musulmonlarni qo'shinini ko'rib ular qo'rqqanda oimdan shundan keyin keyin suluh chiqadi hamma qurolimizni topshiramiz joyimizu bog'larimizu narsamiz qoladi faqat tuyaga o'zimizga kerakli bo'lgan oziq ovqatni yukimizni olib ketishga rozimiz degandan keyin payg'ambarimiz alayhivam bunga rozi bo'ldilar qon to'kilmasin mayli ular chiqib ketsin deganlaridan keyin arab tuprog'ida qolmasin ba'zilari qarindoshlari borlari haybar qo'rg'oniga borib qolganlari shomga azroot degan joyga borgan ana o'sha yerda keyin parokanda bo'lib hammasi kasalliklarga chalingan o'lgan u qolgan o'ljalar mol mulklarni o'sha yerdagi jangchilar oldingi odat bo'yicha islomdan oldin o'sha qaytni bosib olgan bo'lsa shular bo'laveravergan shular askarlarni o'rtasida bo'lmoqchi bo'lganda alloh subhanava taolo hashr surasidagi bu g'animat to'g'risidagi oyatlarni nozil qilib hech qanday qon to'kilmadi birortasi jang qilgani yo'q vu askarlarga tegmaydi bu o'sha oldingi uhut badr jangida shahid bo'lgan sahobalardan qolgan yetim bolalarga ulardan qolgan tul xotinlarga faqir miskinlarga tegishli degan nima bilan p o'zlari o'shani hammasini o'shalarga bo'lib berdilar askarlarga bu yerda hech narsa chunki jang bo'lmagan nima bo'lmaganbo'lmadi musulmonlarga o'sha yahudiylarni qilgan xiyonati o'zlarini boshlariga balo bo'lib mana katta mulkka musulmonlar ega bo'ldilar alloh taolo iymonmini salomat qilgin jamoatlarimizga barakoot bergin dinimizga quvvat mo'min musulmonblarga omad bergin o'zingga rasulingga bo'lgan muhabbatimizni qalbimizda mustahkam o'rnashtirib Bu bulan imanımızı kamul imanlarına kıyırlar.